Ya gap yo'q, lekin shu yurish qiyin yuborasizda simidan. Obunachilar aytadi, yurishingiz yoqadi bizga deydi. Ha. Lekin menga yurishingizdan ko'proq shu очки yoqadi-da. Nimaga yechmaysiz shu очки ni? Bu очки ni siri bor. Qanaqa siri bor? Butun qoida buzadiganlar bormi? Ha. Ремень taqmaydi, права si yo'q, ha? Ha. Hammasini menga ko'rsatib turadi. O, shunchaliganda siz muddatidan oldin подполковник olganingiz, ha? Bering, bitta taqib ko'ring. Yo'q, san ko'tara olmaysan buni. Qizg'onyapsiz, ha? Ya, nimaga qizg'anaman? San просто ko'tara olmaysan, Abdurahmonov. Ko'taraman, bitta taqib ko'ring, bering. Qara, lekin man seni ogohlantirdim. Yo'q, ko'taraman. Ehtiyot qil. Ya, qani? Qoidabuzarlar hozir o'zim hammasini. Qani? Aytdim sen ko'tara olmaysan deb. Qoidabuzarlar ko'p ekanmi? Qoidabuzarlar mayli-ku, ya bu qarab bo'lmaydigan narsalardan ko'rsatib yuboryapti-yu buningizni. Oling, e. Abdurahmon ko'ziga nima ko'rindi ekan? Vay bana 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 vay.